Sigir mana. Yelinlari xuddi bo'shgina ekan, paxtadagina. Mana to'rtta skasi ham butun. Yuvoshgina. Bolachasi tagida. 10 litr sut beryapti, 8 litrga olaversin. 8 taga berasiz. Mana bolasi ham dahshat onajin. Onasi undan ham dahshat mana. Yemishi. Mana yemishlar. Jonivor juda chiroyli yuvosh mol ekan. Qip-qizil. Torting qani domla. Ko'rsataylik buni. Birinchi tug'ish onajin. Hali tush buzmagan. Bolachasi ham dahshat ekan. Maşallah. 30'ga qo'yildi, 4-oy to'ldirdi nasib xudo xohlasa. Aha. 30'ga qo'yilgan. 5-oyga o'tdimi? Ha, nasib xudo 4 oy to'ldirdi. Mana. O'ta go'zal. Vahshim dahshat g'unajin. Mol qilaman deb qidirib yurgan aka opa singillarga, hoji akalarga mana juda chiroyli mol. Bolasi g'unajin, yana ichi to'raydan o'tgan bo'g'oz ekan. O'ta go'zal chiroyli mol. Buni narxini ayting. Narxini endi 40 bilan deb aytmayman, 35 bilan kam bor. Yana kelishtiring. Yana kelishtiring 1-2 million. Bo'ldi, 33 kam bor. 33 million so'm kam bor. Birinchi tug'ish tilladek g'unajin. Lekin 40 million, 45 millionlik mol bozorga. Bu bonus, bu aksiya bo'lyapti. Ichida bolasi bonus. O'zi ham aksiya narx bo'ldi. Mashina beraman aksiyaga deydi-ki, 15% skidka deydi. Ana shunda bu ham yaxshi arzon bo'ldi. Mana yeyishini ko'rsin. 30 yeb ichish konkret. Telefon nomer 99 degan. Ha, 99lik. 294 294 66 96. 66 96. Olgan ham sotgan ham barakat topsin moldan. Olgan, sotgan puldan. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar.